Onasi borlarda onasi duo qiladi. Onasi yo'qlarda o'zi bismillahni aytib esdan chiqmaslikka harakat qiladi. Onasi yo'qlarda duoga zor bo'ladi. Ona o'lgandan keyin, ona o'tgandan keyin sen katta tog' ko'tarib yurasan yelkangda. Bolaliging Allohu akbar tugaydi. Hayot shunaqa, bir ko'zingdan yosh oqadi, bir ko'zingdan xursandchilik yoshlari oqish kerak. O'limi yonida bir tug'ilish bor deydi. O'shaning uchun azizlarimiz Alloh panohida bo'lsin, onalarimiz umri uzun bo'lsin. Ona qanaqa yursa yursin, onani e'zozlash kerak. Buni biz hammamiz bitta Yulduz Usmonova aytmaslik kerak buni. Buni shoirlar faqat she'rda yozib, kitobda chirtmasdan chiqib gapirish kerak. Ular nechta ona bo'lsa, umringlar uzun bo'lib duo qilganda bizani ham qo'shib duo qilaveringlar. Duoga muhtojligimiz bor. Toparman ammo duogo'y onamni qaydan topaman?